Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana bugun Andijon shahardan Komoldin akamiz studiyamiz mehmonlari. Bugungi videoyimiz chiroyli suhbatlar qilamiz inshaalloh xudo xolasa. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Komoldin yaxshi keldingizmi akajon? Rahmat. Zo'msiz, Andijonlar tinchmi? Xonadonlar, bola-chaqalar hammasi sog'-salomat. Aka yaxshi keldingizmi qiynalmasdan? Ha, duoga shukr. Mana aziz muxlislarimiz, obunachilarimiz, eng so'nggi tez o'nga programma olaman deb Komoldin akam Andijondan keldingiz. Aka, muxlislarimiz uchun, obunachilarimiz uchun tabrik so'zlari, o'zingiz fikrlaringiz. Programmalarni eshitdingiz? Ha, zo'r. Fikringizni gapirib o'ting. Shu obunachilarimizga hammasiga omad. Shu Abdug'opirjon do'stimizga yana ham omad tilaymiz. Jujisand ovozlarini o'zining algoritmlaridan yasaganman. Va uni ustiga bir yangiliklar mana aytib o'tamiz. Mana fleshka votlarni yangisini qo'yib berdik. Aziz obunachilarimiz mana fleshka votlarni disket muammodan qutuldik. Disket muammo, error, terror degan narsalardan qutuldingiz bemalol. Shunda chalas, Rashidlar ham kerak emas mana programmamga. Shunda chiqarasizlar, shunda chalaverasizlar. Obunachilarimiz mana mana bitta bemalol ikkita shunda sample shunda chiqariladi, ikkita uchta bo'ldi, tayyor, to'g'rimi? Ha, bemalol tayyor, bemalol mazza qilib chalaverasizlar. Zuglar yoqdimi? Xudo xolasa. Jujisand ovozlari, Kronos ovozlarini qilganman, o'zini algoritmdan yasaganman. Va klassitskiy usulda Ozarbayjon, turetskiy usulda Buxoro, Samarqand.
akşam. Gülbadan. Sol Türk pastala. Garmoniyam bosas. Yo'q bas. Mana tegidan. Glissandasini qo'yganman va sekin urganingiz mana akkompaniyament chiqadi. Robot chiqadi. Qattiqroq ursangiz tegi qo'yganman desibellarning hammasini urg'ilarni to'g'rilab. Bemalol mana. Sonuç bu usulü yok. Ben taç içi usulü, kulakçı usulü de var. Dizgin kemiz alacağım. Thank you.
bak. Qora ko'zimda ketadi bemalol. Qora ko'zimda ketadi bemalol. Endi bu yerda misol uchun programma shunaqa qilmanki, qilganmanki, kronos ovozlari ham misol uchun mana bemalol 100 sant o'rnida ishlatsa ham bo'ladi. Smichkovi gruppasida endi plektrni gruppalar bor, Smichkovi gruppalar bor, Duxaviklar bor, keyin to'g'rimi? Orkestrda ishlaganmiz. Hammasini teoriyasini qo'ldan kelgancha o'rganib chiqqanman. O'zim g'ijich bo'lganligim sabab smichkovni tepaga tortsangiz, o'shani qanaqa beradi, pastga tortsa pizzikata qanaqa chalinadi, flageletta qanaqa chalinadi, hammasini o'rganib chiqqanman. Shu skriptlarni hammasini o'zining algoritmidan yasab, instrumentga qo'yganman, mana eshitamiz. La minor'dan chalayapman. La minor'da si da la berilgan. O'shatda Smichkovi gruppa shunaqangi ishlab juda grammatni chalgan. Ibrahim Tatlisas orkestrlarda eshitganman ko'p. Ayniqsa notalarni oralarida shunaqangi bir dard bilan tortib qoladiki, men o'shidan dardni berganman mana. Yana ta'kidlab o'taman, bu sampler ovoz emas. O'zining algoritmidan yasaganman. Mana bu yerda o'zining algoritmlari bor, o'sha yerdan yasaganman. Juz sound ovozlari bor misol uchun. Planetlar misol uchun. Bemalol misol uchun ishlab turasizlar. Endi zuglar juda ko'p. Garmonlar bor. Ozarbayjon ovozlari bor, skripkalar bor, satolar bor misol uchun. Ta'kidlab o'taman, oldingi eski sato emas. Bu yangi yasaganman. Zvuchanastidan bilinib turibdi. Katta qorli satolar bor, yasalgan satolar bor, o'shani ovozini yasaganman o'zining algoritmidan. Ovozlar juda ko'p, usullar ko'p, universalni programma. Ensonikda eson chaladigan buzgan musiqachilaringizga tavsiya beraman. Programmani bemalol oldimga kelinglar, fleshka o'tlarni qo'yib beramiz, programmalarni o'rnatib beramiz. Mazza qilib chalasizlar. Aziz muhlislarimiz, obunachilarimiz, omon bo'linglar, salomat bo'lishga majbursizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishib, omon bo'linglar. Rahmat.